Mamlakatlar o'rtasidagi savdo-sotiqning 80% dan ortig'i dollar bilan amalga oshiriladi. Shuning uchun biz bir mamlakat sifatida dollardan foydalanmasak ham, dollar ko'tarilganida davlatlar iqtisodiyotiga jiddiy ta'sir ko'rsata oladi. Xo'sh, nima uchun dollar ko'tarilmoqda va dollarni nima qadrli qiladi? Bu savolning javobi 2. Jahon urushiga borib taqaladi. 2. Jahon urushi paytida Yevropa mamlakatlari urush xarajatlarini qoplash uchun juda ko'p miqdorda pul ishlab chiqarishadi. Bu holat esa u yerdagi pul qiymatini tushib ketishiga sabab bo'ladi. Qolaversa, urushning ekonomik ta'sirlari sabab Yevropa iqtisodiyoti qulash arafasiga keladi. 1944-yilda AQShning Bretton Woods shahrida 44 mamlakat ishtirokida konferensiya bo'lib o'tadi. Ushbu konferensiyaning maqsadi 2. Jahon urushidan zarar ko'rgan iqtisodiyotlarni barqarorlashtirish va dunyo savdo-sotiqini jonlantirish edi. Anjumanning yakunida oltinning yagona valyuta ekvivalenti dollar sifatida belgilandi. Buning natijasida dollar eng qimmat investitsiya mablag'i bo'lgan oltin qiymati bilan teng holga keltirildi. Ya'ni, AQShning qo'lida qancha miqdorda oltin bor bo'lsa, shuncha miqdorda dollar ishlab chiqarish huquqiga ega bo'ldi. Boshqa davlatlar ham qo'llaridagi oltinni AQShga berib, oltin bilan ayirboshlashga kelishishadi. Shunday qilib, barcha davlatlar, shu jumladan AQSh ham qancha oltinlari bor bo'lsa, shuncha pulga ega bo'lar edi. Bu yangi pul sistemasi iqtisodiyotni keskin cho'kishini oldini olishga qaratilgan edi. Chunki hech bir mamlakat istagancha pul ishlab chiqara olmaydigan bo'lgandi. Bundan tashqari, dollar jahon savdosida yagona valyuta sifatida tanlanadi. Nimaga endi aynan dollar dunyo valyutasiga aylangan? Chunki 2. Jahon urushida ekonomiyasi cho'kmagan yagona davlat Amerika edi. Qolaversa, 2. Jahon urushida Amerika barcha davlatlarni qurol-aslahalar bilan ta'minladi va evaziga bu davlatlardan pul emas, oltin oladi. Va shu sababdan Amerika dunyodagi barcha oltinlarning 1/3ini qo'lga kiritgandi. 2. Jahon urushi boshqa barcha davlatlarni zaiflashtirgan bo'lsa, Amerikani kuchiga kuch qo'shgandi. Shu sababdan boshqa katta davlatlar ham zaxira pul birligi sifatida dollarni qabul qilishga majbur bo'lgandi. Va nihoyat, dollarning qiymati oltinga teng yagona xalqaro valyutaga aylangandi. O'sha paytga kelib, 28 gram oltinning qiymati 35 dollarni tashkil qiladi. Buning ma'nosi esa AQSh qo'lidagi har bir 28 gram oltin uchun 35 dollar pul bosib chiqara olish imkoniyatiga ega bo'lgandi. Endi davlatlar o'zlari istaganchalik davlat pul ishlab chiqara olishmayotgandi. Shu sababdan naqd pul muammosiga duch kelgan davlatlarga xalqaro qarz berish uchun xalqaro valyuta jamg'armasi, inglizcha nomi bilan IMF tashkil qilinadi. Bu xalqaro pul sistemasi deyarli 25 yilgacha davom etadi. Biroq 1960-yillarning oxirida AQSh iqtisodi Vietnam urushidagi katta sarf xarajatlari sabab muammoga kira boshlaydi. AQShning sarf xarajatlari uchun katta miqdorda pul kerak edi. Ammo Amerikaning qo'lida bu dollarlarni qoplay oladigan miqdorda oltini yo'q edi. Boshqa tarafdan esa, o'tgan yillar mobaynida Yevropa va Osiyodagi davlatlarning ekonomiyasi ham anchagina rivojlangandi. Yevropadagi banklarda katta miqdorda dollar zaxirasi to'planib qoladi. Lekin Amerikaning qo'lida bu dollarlarni qoplay oladigan darajada oltinlari yo'q edi. Buning natijasida Yevropadagi davlatlar Amerikaning qo'lidagi oltin miqdordan ko'ra ko'p darajada dollar ishlab qarayotganini bilib qolishadi va bu vaziyatni jiddiy qabul qilishadi. Shu sababdan Yevropa davlatlari qo'llarida yig'ilgan barcha dollarlarni Amerikadagi oltinlar bilan ayirboshlashni istashadi. Biroq Amerika bu dollarlarni ekvivalenti bo'lgan oltinni to'plab bera olmadi. AQSh prezidenti Richard Nixon 1971-yilda dollarni oltinga ayirboshlay oladigan valyuta bo'lish qonunini to'xtatganini e'lon qiladi. Shunday qilib, bu xalqaro pul sistemasi tugatiladi. Xo'sh, dollarni xalqaro valyuta qilib belgilagan ushbu bitim 1971-yilda yakuniga yetgan bo'lsa, nima uchun Amerika pul birligi dollar hali ham katta kuchga ega? Yuqorida aytib o'tganimdek, shartnoma to'xtatilgani sabab dollarni oltin bilan ayirboshlash siyosati cho'kkandi. Bu vaziyat dollarni qiymatini yo'qotishiga va hatto Amerikadan boshqa davlatlarda ishlatilmasligiga sabab bo'la olardi. Lekin Amerika bu vaziyatni oldini olish uchun aqllicha qaror qabul qilib, endi dollarning qiymati oltin bilan o'lchalmayotganligi sabab bu qiymatni eng ozi bilan oltindek kuchli narsaga o'zgartirishi kerak edi va oltindek qiymatli bir narsa bor edi. U ham bo'lsa neft. Amerika dunyodagi eng yirik neft eksport qiluvchi davlati Saudiya Arabistoni bilan shartnoma imzolaydi. Bu shartnomaga ko'ra Amerika Saudiya Arabistonining neftlarini qo'riqlardi. Saudiyaliklar esa o'z neftlarini faqat dollar bilan sotishlari kerak edi. Ikki davlatning foydasiga kelishilgan bu shartnomaning nomi esa neft dollar sistemasi deb nomlanadi. Shunday qilib, endi dollarni qadrlaydigan narsa oltin emas, neftga aylangandi.
Bu vaqt mobaynida davlatlar juda tezlik bilan rivojlanishga erisha boshlashadi va neft oltindan ham qimmat narsaga aylanadi. Neftni faqat dollar bilan sotib olish mumkin bo'lgani sabab, dollarning qiymati avvalgidek kuchli bo'lib qolaveradi. Qolaversa, neft dollar shartnomasiga ko'ra, Saudiya Arabistoni neftdan kelayotgan daromadning bir qismini Amerika bilan paylashishga majbur edi. Shunday qilib, butun dunyo Amerikadan dollar olib, bu dollarlar bilan neft sotib oladi va bu dollarlarni Amerikaga to'g'ridan-to'g'ri qaytib kelishiga sabab bo'ladi. Dollar neft sotib olish uchun yagona pul birligi bo'lgani sabab davlatlar va bu davlatlardagi insonlarni dollar sevgisini oshishini ta'minladi. Shuning uchun dollar har doim xavfsiz investitsiya vositasi sifatida ko'riladi. Odamlar inqiroz va notinchlik holatlarida o'z pullarini xavfsiz valyutada saqlashni istashadi. Shuning uchun har doim inqirozli vaziyatlarda dollarning qiymati saqlanib qoladi yoki ortadi. Misol uchun, boshqa valyutalar koronavirus epidemiyasi tufayli o'z qiymatini yo'qotganda dollar o'rta 4% qiymatga oshdi. Lekin 2008-yildagi inqirozdan so'ng ba'zi davlatlar xalqaro dollar siyosatiga qarshi chiqa boshladilar. Yevro, Yaponiya yeni, sterling singari valyutalar dollar qiymatiga nisbatan osha boshladi. Qolaversa, hech kimning nazorati ostida bo'lmagan Bitcoin kabi raqamli pul tizimi dollar o'rnini bosishi mumkinligini aytilmoqda. Agar ushbu videoni qiziqarli va foydali deb hisoblasangiz, albatta videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha, omon bo'ling.